Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Avvalgi video lavhalarimizda Muqaddas Adullayeva va turmush o'rtog'i Yigitali Mamajonov bir-biri bilan gap talashib qolganligi haqida ma'lumotlar taqdim etgan edik. Kecha Muqaddas Adullayeva Instagram sahifasi orqali yig'lab turmush o'rtog'i Yigitali Mamajonovdan uzr so'radi. Otasi o'tganligi uchun tushkunlikka tushib qolganini va turmush o'rtog'iga qattiq gapirib yuborganini, farzandlarining mehribon otasi ekanligini va oila muqaddas ekanligini. Shuningdek, motam libosini yechib turmush o'rtog'i aytganidek azani yig'ishtirishini yig'lab ma'lum qilgan edi. Shundan so'ng Yigitali Mamajonov ham Instagram sahifasiga Muqaddas Sadullayeva va uning ota-onasi bilan tushgan fotosuratini joyladi va shunday post qoldirdi. Oila bu muqaddasdir. Uni ehtiyot qilish Alloh fazli ila har birimizni qo'limizda. Yaratgan Egam har bandasiga irodasi va toqati yetgan qadar sinov beradi. Shuning uchun oilada bo'layotgan g'am, tashvish va sinovlarni faqat Allohga iltijo qilib yolvoriladi va ungagina tavakkal qilinadi. Barchamizga shu ro'za-i Ramazon oyida kuchli iymon, insof va sabr tilab qolaman. Oilamizda bo'lgan muammo chiqib ketib, sizlarni ham behalovat va gunohga botib qolish darajasigacha borganligi uchun hammangizdan Allohni roziligi uchun uzr so'rayman. Ar-Rahmonni mag'firatiga erishish barchamizga nasib qilsin. Kelayotgan hayit ayyomi muborak bo'lsin deb yozib qoldirdi Yigitali Mamajonov. Yigitali Mamajonovning ushbu postiga barcha mashhur insonlar, Sharof Muqimov, Oyxon Iforzoda, Shahzoda Muhammedova, Zilola G'ulomova va shu kabi bir nechta mashhurlar ajoyib chiroyli tilaklar qoldirishgan. Biz ham Yigitali Mamajonov va Muqaddas Sadullayeva yarashib olganidan juda ham xursandmiz va ularga baxt, omad tilaymiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.